Assalomu alaykum, Markaziy studiya o'zining jonli efirlarini boshlaydi. Dastur avvalda eslatib o'tmoqchimiz, bugun dasturimizning efirga uzatilganiga ro'parosi 4 yil to'ldi. 2017-yil 1-mart kuni efirga chiqqan Markaziy studiya ko'rsatuvi bilan shu paytga qadar hamroh ekanligingizdan xursandmiz va dasturning mana shu paytgacha yetib kelishi, shakllanishi va bugungi kunga qadar ham o'zining o'rnini saqlab qolishda hissador bo'lgan, bizni qo'llab-quvvatlab kelayotgan ustozlar, shuningdek aziz teletomoshabinlar va hamkasblarimiz, yoshlar jamoasini ham ushbu kun bilan muborakbod etmoqchimiz. Dastur avvalida yana qutlash mumkin bo'lgan va muhim bo'lgan mavzu Zakovat intellektual shousi, ya'ni o'yini efirlarga katta kuch bilan qaytmoqda. Xabaringiz bor, Zakovat ko'rsatuvi yopilib ketgani haqida ko'p mishmishlar tarqaldi. Rostdan ham bu o'z aksini topdi, haqiqat ekanligi ayon bo'ldi va mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi ko'rsatuvni otaliqqa olamiz degandan so'ng jiddiy o'zgarishlar ayni pallaga kirdi deyish mumkin. Humo arenada juda katta hajmdagi birinchi bosqich saralash o'tkazildi. U yerda mehmon sifatida ishtirok etganlar aslida ko'rsatuvni otaliqqa olganlar. Muxlislarni nima yangiliklar kutyapti Zakovatda? Bugungi bo'ladigan casting tadbiri, castingdan keyin briefing o'yini bo'ladi. Martda boshida nafaqat Toshkent shahrida, balki viloyatlarda ham yangi Zakovatni yangicha boshlanishi deb tushunsak bo'ladi. Arizalar topshirish jarayonida qiziqish juda ham ko'pligini ko'rib xursand bo'ldik, haqiqatan ham. Bilim darajasi bugun tekshirib ko'ramiz. Bu 13 mingdan ortiq ishtirokchi ro'yxatdan o'tgan bilimdonlar musobaqasi. Humo Arena esa poytaxtdagi 7000 zakovatchini kutib olishga tayyor. Bir hafta davomida har kun deyarli Humo Arenasidamiz. Zakovat intellektual shousi bu darajada yirik loyiha bo'layotgani ochig'i meni xursand qilyapti hozir men chiqishim. Menimcha bu mamlakatimizdagi ajoyib yangi tarix. Bilimlilar yaxshi daromad topishlari uchun yaxshi imkoniyat, hammaga omad tilayman. Amirxon Umarov shoshayotgan sahna atrofi mashhur bilimdonlar bilan gavjum. Efirdagi Zakovat intellektual o'yinini yangi formatda namoyishi rejalashtirilgan. Toshkent shahrida o'tkaziladigan turnirimizda birinchi o'ringa 100 million so'm pul mukofoti qo'yilgan va xuddi shunchadan viloyatlarda o'tkaziladigan turnirlarda. Noananaviy rolik va 130 million so'm pul joylangan sandiqcha. O'ziga xos shou ochilish marosimi Komil Allamjonovning nutqi bilan davom etdi. 26%dan ortiq ro'yxatdan o'tgan bilimdon bekalarni ruhlantirgan Zakovat klubi erkaklar bilan teng ravishda ayollar uchun ham omad trampolini deydi navbatdagi nutqigasi Saida Mirziyoyeva. Ta'sirchan nutqdan so'ng ikki turdagi savollarni ichiga olgan intellektual casting boshlandi. Birinchi bosqichda 30 ta savol o'qildi. O'ylash uchun berilgan vaqt 20 soniya. Mantiqiy savollarga esa 1 daqiqadan vaqt ajratildi. Javoblar o'rindiqlarga joylangan maxsus Zakovat titul qog'oziga yozildi. Zakovat belgisi tushirilgan mana bunday javoblar varaqasi va ruchkalar har bir o'rindiqqa qo'yilgan. Bu yerda ko'rganingizdek, har bitta savolga javoblar qayd etish uchun bo'limlar va aynan belgilangan tartib ko'rsatib o'tilgan. 2 kundan so'ng to'g'ri javob yo'llagan 6 nafar ishtirokchi bitta jamoaga birlashadi. Natijalar bilimdonlar tomonidan tekshiriladi. Bilimlar sinovi va konsert dasturi yangi yuzlarni kashf qildi. Muslima Monqulova, Sherzod Komilov, Sardor Mamurov, Markaziy studiya. Bugun yoshlarning ko'zi qayerda? Ular mobillashgan, bir joydan ikkinchi joyga tez ko'chib o'tish xususiyatiga ega albatta va yo'l qo'yin telefonda ularning ko'zi. Shu narsani ham inobatga olish kerak. Zakovat intellektual shousi o'yini O'zbekiston telekanalida efirga uzatilgan payt tengdoshlarimiz bilan muhokama qiladigan asosiy mavzu zakovat bo'lar edi va oila davrasida ko'rishga arziydigan ko'rsatuv bo'lgan ana shu payt. Yuqoridagi lavhada qaysidir ma'noda arxivga ko'chib qolgan insonlarni ko'rganimizdan xursand bo'ldik rostdan ham, chunki ilm egalari bilim egalariga har doim ehtiyoj bor va ushbu tadbirda nutq so'zlagan Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiliy kengashi raisi o'rinbosari Saida Mirziyoyeva bu hayotning o'zi universitet degan fikrni bildirgan. Ha, agar hayot dars bermasa, inson bo'lib shakllanish mushkul. Navbatdagi xabar ham bevosita ko'pchilik uchun dars bo'ldi desak yanglishmaymiz. Yunusobodda, Toshkent shahrida 5 nafar talabaning jasadlari topilgani haqida xabarlar berilgandi. Nima sababdan jinoyat ishi qo'zg'atilgan? Sabab qilib nima ko'rsatilyapti?
2021-yil 27-fevral kuni soat taxminan kechki 20:30larda Yunusobod tumani Injobod ko'chasi 61-uyda 5 nafar fuqaroni vafot etganligi holati bo'yicha Yunusobod tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat kodeksining 259-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, hozirda tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari amalga oshirilmoqda. Sudga oid tibbiyot ekspertizasini 27-fevraldagi dastlabki ma'lumotnomasiga ko'ra 5 nafar fuqaroning o'limiga noma'lum etiologiyali zaharlanish sabab bo'lganligi keltirilgan. Mazkur 5 nafar fuqaro Toshkent shahriga viloyatlardan kelgan oliygohlarda o'quvchi talabalar bo'lib, ulardan 3 nafari Toshkent axborot texnologiya universitetida, 1 nafari Inha universitetida va 1 nafari Singapur menejment rivojlantirish universiteti talabasi hisoblangan. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat kodeksining 259-moddasi 2-qismi A bandi, ya'ni yong'in xavfsizligi qoidalarini buzish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Qanaqa aloqadorlik tomoni bor shunda? Ekspertiza xulosasida, ma'lumotnomasida etiyoz deyapti, noma'lum etiologik zaharlanish deyapti. U moddani anaqa qismi is gazdan deb aytmoqchi emas biz, aytmoqchi ham emasmiz, aytmoqchi ham o'ylaganimiz ham, sababi unaqa ma'lumot yo'q. Moddada ko'rsatilgan asosiy talablardan bitta shu bo'lganligi hisobidan shundan kelib chiqib biz o'shanga asoslanganmiz. Ekspertiza ma'lumotimiz hali tayyor emas. Tayyor bo'lishiga bo'lgandan keyin yakuniy xulosaga kelinadi. Jurnalistlar savol berish uchun mikrofon ko'tarib yurishadi. Agar ularning savollariga tayyor bo'lmasa, ularning qarshisiga chiqish kerak emas. Yuqoridagi vaziyatda nima uchun talabalarga bunday bu holatga nima uchun bunday boshlang'ich, misol uchun xulosa berildi degan savolga hamon javob yo'q, lekin yana bir narsaga oydinlik kiritildi va muhim jarayon boshlandi deyish mumkin. Endi poytaxtdagi talabalar ijarada tursa qayerda yashayapti, qanday sharoitda yashayapti, ularning yashash sharoitlarining ahvoli qanday degan savollarga doimiy javob topish mexanizmi yo'lga qo'yiladi. Ilgari bu mexanizm bo'lganmi yo'q, kim qayerda yashasa, xohlasa qayerda yashab ketavergan, yotoqxona yetmagandilar, ijaraga uy olgan 5-6 kishilab, hattoki maklerlarga qo'ng'iroq qilsangiz, talaba bo'lsangiz, sizga uy yo'q, biz oilalarni qo'yyapmiz degan fikrlarni ham bildirishgan. Mana shunday sarson sarga dardonlikda o'tayotgan qaysidir ma'nodagi oltin davr endi rostdan ham oltin davrga aylana oladimi? Bugun o'tkazilgan yig'ilishda xuddi shu savollarga javoblar berildi. Endi qator yo'nalishlarda ishlar qilinadi. Talabalarning yashash sharoiti va harakatlanish monitoringini yo'lga qo'yish va bu boradagi ishlarni takomillashtirish yuzasidan qo'shimcha qaror qabul qilinadi. Prorektorlarning faoliyati qayta ko'rib chiqilib, ularga talabalar turar joyi va ijarada yashaydigan talabalar bilan ishlash tizimini yaratish bo'yicha topshiriq beriladi va qator idoralarga talabalar yashayotgan uylarning yong'in xavfsizlik qoidalariga qay darajada amal qilib qurilganligi ham nazoratga olinishi yuklatildi. Va yuqoridagi vaziyatda ko'pchilik taxmin qilgandi, balki konserva mahsulotlari ham talabalarning o'limiga sabab bo'lgandir deb. Va shu mavzuda bizda reportaj bor. Uyda har qanday konserva mahsulotlarini tayyorlash mumkin emas, umuman mumkin emas deyapti mutaxassislar. Birdan ko'zdagi xastaliklar yoki oshqozonning qattiq shikastlanishi, og'ir ahvolda shifoxonaga ketganlarni eshitsangiz, yurak orqaga tortib ketadi. Ovqatdan zaharlanish ichida eng asosiy o'rinda turadigani, birinchi o'rinda turadigani bu botulizm kasalligi. Agar tasavvurga ega bo'lsa yoki ko'rsa u kasallikdir. Ana undan keyin umuman uyda tayyorlashni ham to'xtatishadi deb o'ylayman. Ular to'g'ri tayyorlash uchun tavsiya berish mumkinmi yoki? Yo'q, umuman tayyorlashda to'g'ri tavsiya berish emas, umuman mumkin emas. Ular shu sabzavotlar orqali yoki suv orqali shunday aliga nimada yaxshi tayyorlanmagandan keyin tushadi bu konservani ichiga, bu tushyapti yoki tushmayapti turganligini bu haligi aholidagi xonadondagi asosan shu ayollarimiz e'tibor berishmaydi, chunki ko'rishmaydi bu narsani, chunki bu bakteriya hisoblanadi, bakteriya sporasi hisoblanadi. Bu gaplarni qayta qayta eshitib yana xonadonlarda qatorlatib banka yopadiganlar bor, ko'p ular, ming afsus. Neutralizator bo'lmaydi-da bu, shular aytib qo'yish kerak aholiga, чтобы qo'ng'irib suvni kuysang ham tomatni pastdan solsang o'lmaydi shu narsa-da. Shularni u aholi tushunish kerak. Yuqori bug' bosimida avtoklavdan o'tkazgan taqdirda ham 120 gradus, masalan, yuqori bug' bosimda sterilizatsiya qiladi-ku. Ana o'sha jarayonda ham 25 daqiqa davomida sterilizatsiya bo'ladi. U 10 minut, 15 minutda bunday qilib qo'ysa, sterilizatsiya bo'lmaydi. Ba'zida oddiy aholi vakillari tomonidan tuzlama deb aytiladigan mahsulotlar qaysidir ma'noda homiladorlik davrini boshdan o'tkazayotgan ayollarning asosiy va talab katta bo'lgan ozuqasi hisoblanadi. Lekin bozorlarda tayyorlanayotgan umuman steril jarayonlardan to'la o'tib
savdo rastalariga chiqayotgan mahsulotlarni ham kafolatlash mumkinmi bu hayot uchun xavfsiz deb degan savolga afsuski javob yo'q. Chunki viruslar va bakteriyalar ko'zga ko'rinmaydi. Navbatdagi lavhada gap ketadigan meva ham homiladorlarning asosiy yemishi deyapti. Turkiyadan bizga reportaj yuborgan muxbirimiz Isfandiyor Burgutboyev. Hududda yashil orxu olxo'rlar sotuvga chiqarila boshlandi. Turkiyaning Mersin viloyati Erdemli qishlog'ida mavsumning ilk yashil olxo'rlari terimi boshlandi. Bu yil mamlakat uchun iqlim sharoiti noqulay kelishiga qaramay, dehqonlar issiqxonalarda ilk bahorda turklar uchun muhim sanalgan mevalarni yetishtirdilar. Evet, sezonun ilk hasadını Şubat ayı itibariyle yapmış bulunuyoruz. Fevral oyi hisobidan mavsumning ilk terimini boshladik. Avvalo barchamizga xayrli bo'lsin. Iqlim o'zgarishlari, ob-havo injiqliklariga qaramay, bu yil olcha daraxtlari avvalgi yillarga nisbatan 10 kun oldin meva berishni boshladi. Ilk hosilimiz taxminan 25-30 kg atrofida bo'ldi. Turkiyada mashhur hisoblangan yashil olxo'rlarni ko'proq homilador ayollar intiqib kutadi. Ayni paytda yig'ilayotgan ushbu hosillar Istanbul, Anqara va Izmir kabi yirik shaharlarga tarqatiladi. Ammo kichik issiqxonaning o'zi 3 megapolisning ehtiyojini qondirish uchun yetarli emas. Guvohi bo'lganingizdek, ushbu mevalar ayni paytda 150 gram og'irlikda maxsus qutilarga qadoqlanmoqda. Ma'lumot uchun aytish kerak, ularning 1 kilogrammi taxminan 500 turk lirasi, taqriban 70 AQSh dollari miqdorida sotilishi rejalashtirilyapti. Isfandiyor Burgutboyev, Markaziy studiya uchun Turkiyadan. Dasturimizni davom ettiramiz. Mana shu yashil olxo'rlar pishaversin, sotuvga qo'yilaversin va unga talab ortaversin. Yaxshi xushxabarlar kimlarni ham befarq qoldirmaydi deysiz albatta. Lekin navbatdagi mavzu va monitorda aks etayotgan tasvirlar negativ jarayonlarni aks ettiradi. Ming afsuski. U yerda o'zining ayoli va qaynonasiga qotil, yollanma qotil yuborgan kuyov va kuyovning opasi haqida gap ketadi. Nima uchun u o'zining ayoli va qaynonasini o'ldirmoqchi bo'ldi va u qanday qo'lga olindi degan savolga muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva javob qaytaradi. 2012 yilda shariy nikoh bilan oila qurgan er-xotinlar kelishmovchiliklar sabab 2019 yilga kelib ajrashishadi. Farzandlari bilan ota uyiga qaytgan Tursunoyning xonadoniga esa turmush o'rtog'i Do'smurod ham ko'p bora kelib turardi. Ammo doimiy tortishuvlar katta nizoga aylanadi hamda kuyov o'zining turmush o'rtog'i va qaynonasini qo'shtirnoq ichida tinchitmoqchi bo'ladi. Buning uchun yollanma qotil yo'llaydi va bu jarayon 2021 yilning 14-yanvar kuni aynan shu xonadonda amalga oshirilishi kerak edi. Ushbu jinoyatga kuyovning opasi ham sherik. Opa-ukalar muqaddam sudlangan sobiq qo'shnisini chaqirib, pulni beraman, killer topib ber deydi. Va'dalashgan 3 million so'mni oldindan 500 ming so'mini beradi. Sudlangan degani har qanday qabiq ishga qo'l uraveradimi deya holatdan g'azablangan fuqaro ichki ishlar xodimlariga ushbu holat bo'yicha xabar beradi. Oilaviy kelishmovchiliklarimiz juda ko'p bo'lgan. Qaynopam turmushga chiqib ketib, uyda adelni bo'lsa ham oilamizga rosa ko'p kelib aralashaverardi. Xolos yashattirgani qo'ymasdi-da. Keyin majbur bo'ldim ota-onamning uyiga kelishga. 13-yanvar kuni majburiy ijro byurosiga bordim. Opasi bilan ikkalasi kelgan ekan aqa. Urush-janjal qilayotgan ekan borsam. Rosa shaxsiyatimga tegadigan gaplar qildi, yaq qildi, biyaq qildi. Ukam qamalib ketsa seni o'ldiraman degan gaplar qilgan edi. 7 yil, 8 yil yashab, ham qarindoshligi bo'lib turgan odamingizdan ertaga kelib sizni o'ldirishini kutmas ekansiz. Ichki ishlar xodimlariga rahmat kelib bizni mana shunaqa qutqarib qovlab bir oilani saqlab qolgani uchun bolalarimni yetim bo'lishdan saqlab qoldi. Nogiron ukam bor. Ayam ikalamizni aytirgan ekan o'ldirsin deb. Ayam bilan men o'lib ketganimizni bizni bolalarimiz kimda qolib ketardi. Avval o'ldirilib, so'ng jasadi kanalga otib yuborilishi kerak bo'lgan 2 nafar shaxsning hayoti saqlanib qolindi. O'ta og'ir jinoyatga qo'l urgan opa-ukalarga nisbatan esa jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematullayev, Markaziy studiya uchun Surxondaryodan maxsus. Yuqoridagi vaziyatga huquq tartibot organlari oxirgacha javob qaytarishadi, aniqlik kiritishadi va jazo tayinlanishi muqarrar. Lekin jazo muddatini olgan va jazoni o'tagan, o'tab chiqqanlarning xulosasi har doim shu.
qaytib bu ishni qilmayman. Lekin bu ishni qaytib qilmayman deganlar bilan yana mana shunday hukmlar ustida 3-4 marta uchrashishga to'g'ri kelib qolyapti ba'zida. Ular aytaveryapti ham, ba'zi paytda qaytaveryapti ham. Lekin navbatdagi fikrni, mulohazani bildirganlar ishonamizki, endi ortga yo'l yo'q ekanini, faqat oldinga va yaxshi qadamlar bilan borish kerak ekanligini allaqachon tushunishga. Chunki hozirgacha ancha-muncha narsaga erishgan bo'lardim, deyapti ularning biri. Tushunib yetganidan dalolatmi bu? Ishlagan bo'larmidim, o'ylangan bo'larmidim, farzandim bo'larmidi o'sha shu paytgacha. Ko'p narsaga erishsa bo'lardi. Oybek agar o'sha vaqtda jahlini tiya olganida edi, o'zi aytayotgan rejalarga 3 yil avval erishgan bo'lardi. Lekin o'tgan 2,5 yil panjara ortida xatolarini tushunish uchun sarflandi. Uydagilardan qiyin yordam bera olmaysiz, ular faqat sizga yordam bera oladi. O'ylaysiz-da ularda pastayanni. Sog'inaman avvalan bor judayamda. Haydovchilik kasbi bilan 6 yildan beri shug'ullanib kelgan Oybek aslida 5 yil 8 oyga qamalgan. Ish qilib, man deganim, yaxshi hech kim tushmasin, yo'lda to'g'ri yursin, adashmasin, urushmasin, janjal qilmasin, gap tortishmasa, hammasi yaxshi bo'ladi. 30 yoshni qarshilagan yigit ham endi rejalarini bemalol amalga oshirishi mumkin. Chunki u Ohangaron tuman 48 manzilli koloniyada o'tkazilgan sayyor sud manzilida muddatidan avval ozod etildi. Shu kunning o'zida Oybek singari yana 5 nafar mahkumning ham jazosi yengilrog'i bilan almashtirildi. Oshlanayotganim o'zimga o'zim oshlanaman xolos. Endi ular sog'inganmiz, ular bag'rimizga olib, dasturxon ustida hech qachon adashmasdan oldida bo'lishga harakat qilamiz. Uzoq kutilgan ozodlik yana sog'inch azoblariga aylanish ehtimoli ham yo'q emas. Ya'ni yashash joyiga ketgandan so'ng tegishli hujjatlar o'sha yashash hududidagi ichki ishlar bo'limiga yuboriladi. Jazoni o'tamasdan tartibni buzadigan bo'lsa, xuddi shu muddat yana ozodlikdan mahrum qilish jazosiga almashtiriladi. Kimlarningdir jazo muddati yengillashtirilib, qisqartirilib, ularga yengillik berilib, ozodlikka chiqarilayotgan bir paytda ularning o'rnini to'ldirayotganlar ham ming afsuski bor. Toshkentda 15 ming AQSh dollari evaziga Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetiga o'qishga kiritib qo'yishni va'da qilgan shaxs ushlandi. Ma'lumotlarga qaraganda, fuqaro noqonuniy daromad orttirish maqsadida yana bir shaxsning lavozimda ishlovchi tanishlari orqali Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetiga o'qishga kiritib qo'yaman deb 15 ming AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan olayotgan vaqtda departamentning Olmazor tuman bo'limi xodimlari tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati va korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda dalillar bilan ushlangan. Hozirda holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Lekin navbatdagi manzilda qilinayotgan ishlarga halollikdan boshqa narsa yuqmaydi. Chunki u yer haqiqatan ham halol rizq topayotgan va ana shu rizqning bir qismini savob yo'lida xayriya qilayotganlarning manzili. Hozir masjid qurilishi va markaziy studiya tomonidan e'lon qilingan lavhadan so'ng qanday o'zgarishlar bo'lganligi haqida gap ketadi. Agar befarq bo'lmasangiz, ushbu qurilishga siz ham o'z hissangizni qo'shib, tarixga nomingizni muhrlashingiz mumkin. 2019 yil sahiy insonlar tavakkal bilan Olmazor tumanida Islom Obod jami masjidini qurishni boshlashadi. Ko'ngildan chiqarilgan pullar va yaxshilarning yordami sabab masjid bugun mana shunday ko'rinishga keldi. Hozir masjidimizni tom qismini yopib, ichkarisidagi bezash ishlari, ganchkorlik ishlari mana shu bugungi kunlarda boshlanib turibdi. Bizning yurtimizda kattaligi, ichiga bir vaqtni o'zida ko'p odam sig'dirishligi va minoralari to'rtta, gumbazlari juda ham bir mahobatligi bilan ajralib turadi. Qurilish ishlari avjida ketayotgan masjid sizga tanish, uning qad ko'tarishida siz ham yordam bering deya o'tgan dasturlarimizda murojaat qilgan edik. Ana shundan keyin yurtimizni chekka-chekka, hattoki Qoraqalpog'iston, mana bu yog'i voha, bu yog'i vodiy tomondagi shunga o'zimizni hissamizni qo'shaylik deb ana shu kanal orqali ko'rib, qanchalari hattoki o'zlari yurib keldilar, kela olmaganlari esa masjidimizni karta raqamlariga chin ixlos bilan mana shunday bir mablag'larni ajratib, mana shu xalqimizni hashar yo'li bilan mana shu juda ham bir chiroyli, bir mahobatli holatga yetib keldi mana. 120 tadan ortiq ustida ishlayapti hozir. Xudo xolisi shu masjidlarda o'z hissaligini qo'shyapti. Hammaligi xolis xizmat qilishyapti Allohning yo'lida. Kelinglar, qo'linglardan kelgancha xizmat qilinglar, hashar yo'llarini ehsonli qilishlarini so'rab qolamiz hammadan. Taxminan mana shu yilni oxirlari yoyinki ozgina bir cho'ziladigan bo'lsa, xalqimizga taqdim etamiz deb niyat qilib turibmiz.
Savoblarim davomiy bo'lsin deydiganlarning xolis niyatlari kunlar o'tgani sari amalga oshyapti. Ular safida siz ham bo'lishingiz mumkin. Ko'p yillar savob uchun xizmat qiluvchi manzilda mening ham hissam bo'lsin deydiganlar. Ekrandagi raqamlar siz uchun. Muattar G'ulom Nazirov va Xurshid G'ulom Nazirov, Hojiyaki Barboxozirov, Markaziy studiya. Birodarlar, sababchi bo'lmasa, hammasi Allohdan. Yangi manzil bunyod etilib, uzoq yillar musulmon ahliga xizmat qilsin deb duo qilayotganlar ham savob yo'ldan borayotganlar albatta. Agarda navbatdagi tasvirlarda ketayotgan, hozir siz ko'rib turgan manzilni ham ta'mirlab, chiroyli holatga keltirishsa, ana shu ishni qilganlar ham duo qilinishi tabiiy. 1652-yil Abdulazizxon tomonidan bunyod etilgan Buxoro shahrining qoq markazidagi tarixiy yodgorlik bugun abgor holga kelib qolganini fotosuratlar, umuman video tasvirlar ko'rsatib turibdi. G'ishlarning tarixiyligi, manzilning o'ziga xos dizayni va hech qayerda takrorlanmas qilib ishlangan naqshinkor gumbazlar qulab to'kilib tushish arafasida. O'zi nimadir qilinadimi u yerda? Qulash arafasida turgan ushbu devor Buxoro viloyatida mashhur bo'lgan Abdulazizxon madrasasining bir qismi. 2016-yilda shu texnogen ta'sirlar, tashqi holatlar natijasida sharqiy madrasaning sharqiy devori mana shu biz turgan tomonni o'pirilib tushgan. Axir oradan 4 yil vaqt o'tdi. Nahotki 1460 kun ichida muammo bartaraf etilmadi. Hozirda madrasani ta'mirlash bo'yicha loyihalar tayyorlangan. Buxoro madrasa Buxoro tarixiy markazida joylashganligi sababli uni loyihasini albatta UNESCO bilan UNESCO jahon merosi markazi bilan kelishgan holda amalga oshirish kerak. Madrasani ta'mirlash bo'yicha restavratsiya qilish bo'yicha loyihalar tayyorlanib UNESCO umumjahon merosi markaziga taqdim etilgan, hozirda kelishish jarayonida. Esingizda bo'lsa, avvalgi dasturlarimizda Buxorodagi xarobaga aylangan 40 ta madaniy meros obyekti ta'mirlanishi haqida xabar bergan edik. Shular ichida Abdulazizxon madrasasi ham bor. Bu esa madrasada ta'mirlash ishlari shu yil boshlanadi degani. Faqat betob devorlar bahor faslidagi yomg'irlar mavsumiga dosh bera olsa. Madrasani hozirgi holatini asrab qolish, ya'ni saqlab qolish maqsadida mansub sharqiy devor qismida vaqtinchalik ustini yopish, ya'ni choralarni ko'ryapmiz, ya'ni naves shaklida ustini yopish choralarini ko'ryapmiz. Bu ham tez fursatda, tez kunlarda boshlanadi. Bu madrasa asrab qolinsa, sayyohlar eng ko'p tashrif buyuradigan maskanlardan biriga aylanishi mumkin. Mehrob ichidan biz o'sha soyalar orqali tasvirni ko'rishimiz mumkin. Ya'niki unda mehrobni ichiga qilingan muqarnaslar shunday shaklda ishlanganki, ulardan tushayotgan soya inson gavdasini shakllantiradi. Va uning ichki qismi ham shunday oq ko'rinishda qoldirilgan va bu tasvirni ko'rishda yanada bir turish hosil qiladi. Ya'ni bu ham quyoshni ma'lum shu tushlikka qarab yaqinlashgan vaqtda quyosh nurlari masjidni yuqori tuynigidan tushgan vaqtdagina ko'rinishi mumkin. Boshqa vaqtda bir xil holatda turadi. Madrasani bundan tashqari undan da qiziqarli bo'lgan jihatlari juda ko'p. Shu sabab ham madrasa asrab qolinishi kerak. Dilfuza Najmiy va Sherzod Shamsiyev, Markaziy studiya. Rekonstruksiya qilish davomida qanday usullardan foydalaniladi? Bu bizga qorong'u, lekin ishonamizki, oq rangdagi devorga surtiladigan xomashyoni shunday chaplab qo'yib bo'ldi, biz mana rekonstruksiya qildik degan fikrlar bo'lmasa bas. Chunki bugungi kunga kelib tarixiy obidalarni asl holicha tiklash bo'yicha qator topshiriq va kerak bo'lsa hujjatlar imzolangani haqida ham gaplar ketyapti. Bu ishga shunchaki sovuqqonlik bilan qarab bo'lmaydi. Shuningdek, yana jiddiy nazoratga olinishi kerak bo'lgan vaziyat bu korrupsion holatlar. Rivojlanishning kushandasi deb aytilayotgan vaziyat hamon quyi pog'onalarda ham hattoki bor. 2 yoshgacha bola pulini olish uchun 1 million so'm berish kerakmi? Qonunga qarshi qilmish fosh bo'lib, ikki oyog'i bir etikka tiqilgan mana bu ayol Farg'ona shahridagi mahalla fuqarolar yig'inlaridan birida mas'ul lavozimda ishlaydi. Bunga kerak emas. Olinglar. Hozir to'xtang, to'xtab turing. To'xtab turing. To'xtang. Polisiya shuni ko'rib olaylik, deyapman. Mana qo'qtinglar, olinglar. Ostonasiga 2 yoshgacha farzandim uchun nafaqa puli olaman degan istak bilan bosh urgan fuqarosiga antiqa bir taklifni aytibdi. Ariza muallifi bola parvarishi uchun nafaqa olishni istasa, mahallaning mas'ul xodimiga 1 million so'm berishi kerak ekan. Yozuv ham yozilgan bunga.
Fuqaro arizasi asosida o'tkazilgan tezkor tadbirda gumonlanuvchi mahalla idorasining binosida so'ralgan miqdordagi pullarni olayotganda ushlangan. Ammo bu korrupsiya zanjirini boshlanish nuqtasi bo'lib chiqmoqda. Ayol ushbu qilmishning boshqa bir haqiqatini oshkor qilgan. Uning bildirgisiga asosan o'tkazilgan tezkor tadbirda esa Farg'ona shahar bandlikka ko'maklashish markazining 2 inspektori kalavaning boshqa bir uchi bo'lib chiqmoqda. Nima haqida gaplashdingiz? Bola pulni to'g'irlayapti. Bollar bir to'g'irlab berish to'g'risida. Gaplashdingiz, to'g'irlab siz vakolatingizga keladi, bollar bir to'g'irlab berishdi. Siz qanaqasiga to'g'irlab bermoqchi edingiz? Qanaqa bo'lsin? Budjetdan tashqari pensiya jamg'armasida ishlovchi tanishlarim orqali degan yolg'on bilan fuqaroning qonuniy huquqidan foydalanish imkonini yo'qqa chiqargan qo'shtirnoqdagi har uchala uddaburon ham tadbir davomida fuqarodan talab qilingan pullarni olayotganda qo'lga olinishgan. So'ralgan pullar esa uchovlon o'rtasida o'zaro taqsimlanishi kerakligi dastlabki surishtiruvlarda oydinlashmoqda. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limlari vakolatlari kun sayin ortyapti, ammo qilayotgan ishlari ko'ngilni xira qiladi. Qo'shtirnoqda dallollik vazifasini bajargan mahalla xodimi va aholi bandligiga ko'maklashish markazi inspektorlarining qing'ir qilmishlari ortidagi haqiqat oshkor bo'lgach, mavzuga yana batafsil to'xtalamiz. Va navbatdagi lavhada ham endi bizda ilgari u darajada ham e'tibor qaratilmagan yo'nalish haqida gap ketadi. Qishki sport turlari rivojlanishi uchun nimalar qilinyapti O'zbekistonda? O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi va Turkiya Olimpiya Qo'mitasi hamkorlikda memorandum imzoladi va ushbu memorandum imzolash jarayonida hamkasbimiz Hilol Isoqovaning ham takliflari inobatga olingan deyiladi navbatdagi xabarda. Va rasmiylar mana shu manzillarda qanday kutib olinadi? Eksklyuziv tasvirlardan iborat xabar. Assalomu alaykum. Dam olish kunlari sport tadbirlariga boy tarzida o'tdi. Ulardan eng asosiysi albatta O'zbekistonga Turkiya Milliy Olimpiya Qo'mitasi prezidenti Ugur Edenerning tashrifi bilan bog'liq. Rustam Shoabdurahmonov bunday marosimlarga o'zi boshchilik qiladi. Hech kim bo'sh qolmaydi. Mehmonlarni qo'mita rahbari odatda birinchi muzeyga olib kiradi. U yerdan esa to'g'ri muloqot xonasiga, chunki asosiy mavzular haqida aynan shu yerda gaplashiladi. Jurnalistlar uchun eshiklar ochiq, biz har bir gapdan xabardor bo'lish imkoniga egamiz. Asosiy mavzular muhokama qilingach, matbuot anjumaniga start beriladi. Biz hamkasblarimiz bilan bu jarayonlarni intiqlik bilan kutamiz albatta. Chunki savollar to'planib qolganda, biz ham Ugur Edenerga savolimiz bilan murojaat qildik. Yaqinda biz Turkiyaning Kars shahrida bo'lgan safardan qaytdik. U yerdagi tog' sporti uchun mo'ljallangan hududlar bizni lol qoldirdi ochig'i. Axir Turkiya deganda hech kim chang'i va qorni tasavvur qilmasligi aniq. Bu haqida Ugur Edener ham ta'kidlab o'tdi. Turkiya'ya geliyorsunuz, kayak yapmaya dedim. Önce bir şok oldu. Yani İsviçre'den kalkıp Türkiye'ye kayak yapmaya gelme teklifi. Sonra geldiler. Dostumni Türkiye'ye çağırıyorken teklif kılganımda hayran kaldı. Biz Şveçya'dan Türkiye'ye gelemiz mi dedim. Yani aytmoqchi bo'layotganim, ular hatta ki Türkiye'de bunda şaraitler borligidan xabar ham bo'lmagan. O'zbekistonda ham qishki sport turlari uchun ajoyib maskanlar bor. Ular Yevropaning mashhur kurortlaridan qolishmaydi. Xo'sh, ikki davlat qishki sport turlarini rivojlantirish uchun bu hududlardan foydalansak qanday bo'ladi deganimizda prezident ijobiy javob qaytardi. Yaxshi taklif bildirdingiz. Buni ko'rib chiqamiz albatta. Ikki davlat o'rtasidagi do'stona munosabatlar yangi bosqichga ko'tarildi. Hamkorlik memorandumi imzolandi. Lavha ichida qishki sport turlari uchun mo'ljallangan zona haqida gap ketganda, Amirsoy Resorts nafaqat dam olish, sport bilan shug'ullanish, balki biznes forumlar uchun ham qulay platformaga aylandi. Mashhur tadbirkor biznesmenlar ushbu platformadan turib nimalar haqida gapirishdi va yaqin orada sport sohasi ham milliardlik investitsiyalarga ega bo'ladimi? Batafsil ertangi lavhamizda so'zlab beramiz. Bizda hozircha ishlar, ertaga ko'rishguncha. Dasturimizni davom ettiramiz. Navbatdagi vaziyat ham ko'pchilikni xushyorlikka chorlashi kerak va shart. Agar farzandingiz maktabga poyezd yo'llari orqali o'tib qatnayotgan bo'lsa, unga ko'proq o'qitirishingiz kerak bo'ladi. Navbatdagi lavhada ikki halokatli vaziyat haqida gap ketadi. Xayriyatki qurbonlar bo'lmagan, ammo jiddiy jarohatlar sabab bemorning biri komada. Maktab o'quvchilari poyezd yo'ldan o'tayotgan payt biri quloqchinda bo'lgan, ikkinchisi esa ulguraman deb qadam tashlagan, ammo
manzilga yeta olmadi. Километр сот тезликте келеоткен поезд сигнал овозы 5 февраль сот 14.08-да хам мана шундай узоқ чалинганди. Рельс олдида турган 8-синф оқувчиси ўтиб кета оламан деб ўйлаб биринчи қадамларини қўйди. Аммо машинист поездни тўхтатганда қизча эса ўтиб кетгани улгурмади. У куни бола мактабга келган, кайфияти яхши бўлган. 7 сот дарс ўтган, 7 сот информатика дарсидан кейин кетаётган бўлган. У қиз 10 кун комада ёт. Ота-она фарзандига эътиборли бўлган, лекин ўша куни ўрта фарзандининг ўтиб кетаман деб qilgan tavakkalchiligi yaqinlarining ko'z yoshiga sabab bo'ldi. 27 mingga yaqin ota-onalardan tilxatlar olingan. Ularni tilxatlar tarqatishiga qaramasdan fevral oyida xizmat hududimizda 2 nafar voyaga yetmaganlar ishtirokida baxtsiz hodisa sodir bo'ldi. Birinchi voyaga yetmagan shaxs Yashnobod tumani, ya'ni o'z uyi oldida baxtsiz hodisaga uchragan, lekin ikkinchi holatdagi qiz Chilonzor tumanida o'qib, shu yerda yashardi. Transportda xavfsizlikni ta'minlash bosh boshqarmasi xodimlarining olib borgan targ'ibot ishlariga qaramasdan holat Yashnobod tumanida sodir bo'lgan. Rels bo'ylab ketayotgan 10-sinf qiz o'quvchisi quloqchinlar orqali baland ovozdagi musiqani eshitdi, ammo mashinist uzoqdan chalayotgan signal tovushini eshita olmadi. Tormoz ancha avval bosilgani uchun ham qizning ahvoli hozir uncha og'ir emas. 10-sinf o'quvchisi ayni paytda bosh miya yopiq jarohati, bosh miya chayqalishi, peshona sohasi, chap ko'z atrofi va ikki boldir sohalari shilinishi tashxisi bilan shifoxonada davolanyapti. Temir yo'l o'ta xavfli hudud hisoblanganligi sababli o'zlarini farzandlarini qarovsiz qoldirmasliklarini iltimos qilib qolardik. Shahzoda Shukrullayeva, Hoja Akbar Bahodirov, Markaziy studiya. Dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Atrofda gaplar ham ko'p, gapchilar ham ko'p, lekin ularning hammasiga ham quloq osaverish kerak emas. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin, eslatib o'tamiz. Bugun 1-mart, Markaziy studiya ko'rsatuvining 4 yilligi. Undan tashqari atoqli adiba, shoira Zulfiya xonim tavallud topgan kun. Va bugun Markaziy studiyada hamkasbim Amirxon Umarovning ishtirok etmaganiga sabab o'zining ochiqchasiga gaplashamiz tok shousini tasvirga olish jarayonida qaysidir ma'noda muammolar qurshovida qolib ketdi deyish mumkin. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin, ko'rishguncha.